Gentra Ege'dan do'stlar, 2018 yil ekan mashinamiz. Avtomat ha? Ey, bu bormi mashina? Bir krelda bor. Qaysinda? Nechani yurdi mashina? 190 ming. Ha, без люк keladi. Avtomat yana 190 ming yurgan. Ne tam bor hamma. Puli puli. 120 aytilishi. 110lara berasizmi shundami? To'g'ri gap bor. Ayting nomeringizni. 93 dan 286 32 10. Nerede mashina bu? Yangi bozor. Ega do'stlar. Mashina zo'r, нормальный состояние si. Bir ashunda nima bor ekan? Ko'rasizlar, ustida hali istirosam ham gachib beradi. Mana telefonlashib ko'rib kelishaverasizlar. Gentra egami bu? 2022 yil ekan. 60 ming пробег. Metan qo'yildi qarang. Bo'sh balon, shumka, hamma o'zlari bor deydi. Tayyor. Yana magnitofon ham bor ekan. Pulcha 125. Necha bo'lsa berasiz? 115. Ayting nomer. 99 dan 160 30 70. Variant bormi? To'ka naqdmi? Generalni. Mana ko'raverasizlar, telefonlashib ustida kelishib qo'yaverasizlar. Ma'qul bo'lsa. Cobalt 2015 yil ekan. Родной краскада deysiz? Ha. Bir kunlik ha? Motor ходовой? Klapan tuzilmadimi? Tuzildimi? 148 ming пробег. Puli buni? 85 so'm. 85. Kelishadigan yeri bor ha? Yolg'on kelishamiz, telefon Telefon nomer 93 93 da 751 751 77 02. 77 02. Variant qilib berasizlar. Yolg'on kredit ham, barter ham. Pul yetmasa urib berish. Ana ma'qul bo'lsa bosib beraverasizlar mashinani ustida yo'l tushirdim-ku. Sodobod tutagan beri. 200 ming so'm qo'l qo'yib beraman. Chanchal bu? Chanchal necha so'rab turibdilar? Yil necha ekan? 13. 13 necha so'radilar? Chiqamiz. Oldilarmi? 59,5. 59,5. Yetti. 2013 yil 59,5 olibdilar. Роднойmadi? Tushirtibmi? Nereye gitti bu endi? Yana yetti. Vallahi ketsen de bu. Yıldız Yo'q, buni sotdi. necha sotdingiz? 60'a. 60'a yılı? 2013. Ha, kraska bo'lmadi. Yo'q, kraska yo'q. Hech qanday yo'q, ha? Yo'q. Родной hammi. Necha berdin hiç shunda? 60'a 60. 59,5 dedilar bunlar. Yo'q, 59,5'a bermedim. Nereye berdingiz? Ankara'ga. Ankara'ya gittin. Yaxshi, yaxshi yillar mening. 2013 yil. Родной kraskami bu? Eshik toza vaqtida almashgan. Ha, bir eshik almashgan ha. Qirilib almashgan. Qayer родной? Nechani yurdi bu birinchi pozitsiya? Pozitsiya 150 ming. 150 ming пробег. Tam 1,5 oy oldu. Ha, 1,5 oy bo'pti metan qo'ygandan benzin bergan mashina. Bir full egadan paket alın. Ega. Video registrator ham bor ekan. Puli necha deysiz buni? 62 ming. 62 ya. Kelishadi yeri bor. Bitta donini ayting shuni. Shunga qarab telefon uradilar. 60'dan qaytib beraman. 55 larga to'g'ri keladimi? Yo'q, 56 57 bo'lsa bo'ladi. Ayting nomeringizni. 90lik Mhm. 558 21. Ha. Yegadan qo'rqma oladi. Ko'raverasizlar yana mashinani ko'rsatib olaverasizlar. Ma'qul bo'lsa. Xolasa general aka, xolos. Ha, generaldan beradilar ekan. 2019 Ege'dan ekan do'stlar. Краска родной axir. Motor ходовой. Пробег necha bo'ldi? 109 ming yurgan bolalar ham yaxshi ekan, toza ekan. 2019 109 ming yurgan ikkinchi pozitsiya mashinamiz. Chexollar ham sal zamina etsa bo'ladi. Zamina genish. Подогрев mi? Yana pulicha aytilishi 82 million aytiladi, ha? Ha. Yo'llarida degan yeri bor ekan-ku buni. Bu yandan bor. Yo'llarida bitta degan yerlari bor ekan. 75 ga to'g'ri keladimi? Ha. Sal chiqam. Aytinglar nomer, telefon nomer. 99 dan 069 68 06 telefon qilaverasizlar. Nima mashina bu? Gullan Egadan. Varianti bormi? Yo'q. To'ka naqd. Naqd bo'lsa beradilar ekan, ko'raverasizlar. Cobalt yili 2023 yil ekan. Родной mi? Shu bir yerda yetdik uni. 2013 dedingizlarmi? Ha, 23 mi? 2023 yil avtomat ha? Gaz bor ekan. Nechani yurdi? 61 mingmi? 61 ming 546 bo'pti. Avtomat yana monitor bor. Chexoli o'ziniki ekan. Pulicha puli. 125. 125 aytilishi ha? 115 lara to'g'ri keladimi? Necha to'g'ri ya? Shu ham qirq. Ha, ustida kelish bor. Bir nomer aytasizlarmi yo din? Hammasini ha? Bundayna 12 Yilicha buni. Yılı 2023 bu. 2023 ha? Bosh ballonlar qo'yilgan ekan. Gaz qo'yildimi? Qaysi pozitsiya bu 3 mi? Rahmanları var. Ha, propani bor. Chexollarning izi ko'pdilar. Monopolitcha 125 ha? Ustida kelishsa bo'ladi. Aslında gelse olan. Endi Nexia 3. Buni yilicha 2020. 2020. Rodnokrasiyami? Az gana var. Bu ha? Aha. Bitchani yurdi bu. O 130 milyon. 130 avtomat ekan bu ha? 130 ming probeg. O, ichlar ham qiziyib turibdi ekan. Ha, buni pulicha Monopoli 100 milyon. 100 million ha? Epikani? İPK 2009 yıl. Ha? 154 bin yürgen. 154 ming yurgan. Mhm. Bu 80 milyon. Avtomat bormi? Yok mekanik. Mexanikmi? Pulicha deding buni? 80 milyon. 80 million ha? Kelishadi u yeri bor. Endi telefon nomeringni aytib ber. 97 97 dan 063 063 80 80. 80 80 shu nomerlarga telefon qilaverasizlar. 1 2 3 4 mashin bir nomerda bir odamniki mashinalarni ko'rib ustida kelishib beradilar yana. Ko'rib yoqsa ma'qul bo'lsa bosib beraverasizlar. Kelishib. 2023 yil avtomat Rodnomikratsiya. Hech endi ayb yo'q axir. Ha? Qachon yurdi bu? Yurganidan yurgani. 53 mingmi? Avtomat qarab yurganlarni. 53 ming пробег, defektorlar qo'yilgan ekan. Avtomat. Чехол lari o'ziniki ekan, родной. Pulni deysiz mana? 120 aytiladi. Ustunda kelishib beradi ekan. O'nlari bitami? 110'lari? Ya bitmaymi? Pastroqda. Ha? Pastroqda 110 kelishib beramiz. Hı. Ayting nomer. 93 bilan. 93'da 771 771 91 00. 91 00. Variant bor ha? Nechi variantlaringiz bor? Договор borlar. Договор dan boshqasi bor. Ha, ko'raverasizlar, variantlar ham bor ekan. 2011 yil ekan. Краска bormi? Краска krelda bor. Motor ходовой nechik? Zakon. Ajoyibmi? Gazni solib beradiganmi? Ha. Birinchi pozitsiya ekan, ha? Bir kilo turganni ham Nechani yurdi? 216. 216 ming yurgan ekan. Bir yana мясорубка bo'ladi. Birlik motor. Bo'sh balonlar qo'yibdilar. Pulicha puli. Eng qiziqli joyi. 45 mi? Bitadi onimi u? Ya kelishsa bo'ladimi? Ko'ramiz shuni. Qani bitsa shuni beramiz. 45 aytiladi ekan. Shunda 40 ga berasizmi? Ha? Yo'q, ha, 45 ga beramiz. 50 demedik. Ha, bitsa 45 mi shunda? Telefon nomer 99 99'dan 175 80 90. 80 90. Vaziyatga qarab beraveramiz, ko'ramiz. Variant ishlatasiz, variant. Ko'ramiz, farqi yo'q. Ha, telefonla ochaverasizlar, telefonda aytadilar ma'lumotlarni. 2020 yil ekan, avtomat коробка. Родной краска mi? Motor ходовой. Nechani yurdi? 135 mi shunda yuryapti. Avtomat yana. Qarab yurganlar uchun. 4 поколение metan bor. Ha, поколение ha metan. 906 nechi gram bor. Ana. Propandan bu? Metanmi? Поколение. Pulicha puli. Puli 95 ag'a. 95 ha? 90 dan pastga to'g'ri keladimi shunda? Yo'q, 90 dan tepada. Tepadami? Ayt nomer. 95lik 95 dan. 249 41 41. Variant? Barter bor. Barter mi? Barter kredit ham bor. Ana ko'raverasizlar. Variantlari bor ekan. Ma'qul bo'lsa ko'rib mashinani bosib beraverasizlar. 2020 yil ekan Cobalt'imiz mexanik a? Ey, краска родной mi? Пятно si bor. Nerede? Kapot moshunda kirildi. Пробег necha bo'ldi? 124 ming yurgan. 124 ming bo'pti. Mexanik, qarab yurganlarchi. Balon metan ham o'rta. Pulicha puli. 110 so'm kelishadi. 110 million aytiladi. 110. Ustunda kelishib beradilar, ha? Variantlari bor. Variant договор, barter, kredit Договор chi bilan 50 40 50 bilan kelsa gaplashamiz. 40 50 bilan договор ni olib bilasizlar. Farqi yo'q. 1 yil, 2 yil, 3 yil ketaveradi. Tozasi Kelish. desa tozalar ham bor. Ish qilib 20 desa 20, 25 yil desa Договор beriladi ular. Ha? Telefon nomer 99. 99 154 77 11. Ha, telefon qilaverasizlar. Variantlar ham bor, договор ham bor, hamma varianti bor. Kelaverasizlar. Egadan yilicha 2019 родной краска? Ya bormi? Motor ney? Motor ходовой. Нормальный? Nechani yurdi? 96 ming пробег, 96 483 ekan. Mana salonni ko'rinishi нормальный, аккуратный ekan mashina. Klapan ham tuzilmagan axir. Tuzilgan. Yaxshi, salom, yaxshi. Pulicha? 113. 113 kelishadi yeri boy. 105 larga to'g'ri keladimi? Telefon bo'lsin gaplashamiz. Ayting nomeringizni. 90dan 90dan 706 706 51 66. 51 66. Varianti bormi? Yo только naqd. Vaziyat. 95 ekan, neniki bu? Eringni, ega. Ega ko'raverasizlar. Ma'qul bo'lsa mashinani ko'rib bosib beraverasizlar.